Toza dehqondan Cobalt qidirib yurgan obunachilarim uchun 2015-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt, do'stlar, ya'ni oppoqqinasidan. Mashinamizga akamiz ancha xarajatlar qilib qo'yishibdi, do'stlar. TS monitor, чехол, полик lar, do'stlar. Eng qizig'i, antiradarlarigacha qolar ekan, do'stlar. Mashinamizda, aka, bosib o'tgan masofasi qancha? 411 ming. 411 ming, haloli poki. Mashinamizga to'rtta yumshoq balonlar taqilgan. Mashinamizda краска holatiga kelsak, shu yerda пятно si bor ekan, do'stlar, va ikkita yoki uchta joyida ani kosmetik, ya'ni карандаш to'ldirilgan joylari bo'ladi-yu, xuddi shunaqa joylari bor ekan. Mashinamizni oshiqcha расход i yo'q ekan. Olasiz, minasiz, aka. Mashinamizni motor, ходовой, коробка larda ishi bormi? Umuman aybi yo'q. Oladi, minadi, aka. Mashinamizga eng qizig'i, obunachilar uchun, aka, ген bo'ladi или оформить mi, aka? Ген ham bo'ladi, оформить ham Документ bo'ladi. Любой xonasiga. Hamma xonasiga, o'zimni nomimda. Qancha so'rayapsiz, aka? 7300 kami bor deyapmiz, aka, kelishtirib beramiz. Beriladigan точка si, aka, bizda eng arzoni Farg'ona kanalimiz, aka. Oxirgi точка si bo'ladi-yu, taqalgan, aka. Qancha qilib berasiz, aka? 68ga beramiz, aka. Nomeringiz, aka? 91lik 128 22 94. Hoziroq mana shu videoni toza dehqondan Cobalt minaman degan obunachilarga jo'natib, kanalga obuna bo'lib kuzatishda davom etinglar. Bundan arzonlari hali oldinda, 6800, ulgurib qolinglar.